Başkarlar ligasında en güçlüler toplaşar. Cesur korkmaz başka, yakında gol hep olar. Umutsuzluk seni yenge olmaz. Bor imkanın işke sor, bilgin ki dostlar daim sen belen. Başkarlar ligasında en güçlüler toplaşar. Cesur korkmaz başka, yakında gol hep olar. Dostların gelseni şan, korkuvinle yenge arkanı. Olga, galiba seninki başka. Dostum başka. Yaqin kelajakda JH Motors yangi texnologiyalar yordamida jahon avtomobil sozlik sanoatining yetakchisiga aylandi. Kompaniya bolalar uchun sun'iy ravishda aqlli mashinalardan foydalanadigan Vachkar deb nomlangan yangi sport turini yaratmoqda. Ushbu sport turi qisqa fursatlarda butun dunyoda ommalashmoqda. U bolalarga orzu qilish, kelajakka umid bilan qarash, muloqot qilish va do'st bo'lishni o'rgatadi. Bellashuv o'ylar yakun qoldi. Ishtirokchilar tayyorlaning. Va nihoyat chempion bilan uchrashaman. Ajoyib. Biyovol, nimalarga qodir ekanligimizni ko'rsatib qo'yamizmi? U bizni qiyin o'yin kutmoqda, ammo bizga teng kelisha olmaydi, to'g'rimi? Jenna, sen g'olib bo'lasan. Bunga ishonaman. Ha, men ham ishonchim komil. Ha, rahmat. O. Orzuga ayb yo'q. Agarda Biyovol sen uchun qadrli bo'lsa, o'yindan voz kechasan. Bizdan nari tur. Bugun albatta yutamiz. O'zingni chempionga teng ko'ryapsanmi? Hech qachon uni mag'lub eta olmaysan. Hoy. Tag'in do'st emish. Undan ko'ra ruhlantirsang bo'lardi. Do'sting bo'lganim uchun ham shu gaplarni aytyapman. Bo'ldi bas. Tez yarashib oling. Yuzsiz. Maruhak, nimaga doim bahslashasizlar? Yanama. Bo'ldi bas qiling. Ro'y bo'lmag'ur gaplarni gapiryapti. Yo'q, men haqiqatni gapirdim. Nima uchun? Bolalar, bo'ldi urushmanglar. Yo'q. Yuzsiz. Ah, bunday bo'lishini sira ham istamagan edim. Ya, mana bo'lmasa. Bularga bir qaranglar. Men hammangizni juda ham yaxshi ko'raman. Bir ham yoqimtoysizlarki, juda ham yoqimtoysiz. Yo'q, hech kim urushmayapti. Yo'q. Bu safar ham mahoratim ish berdi. Hammasi ajoyib. Bolalar! Shu yerdamisiz? Jina, bunga nima deysan? Qanday yaptimi? Mag, bu nima? Bu emas, bu emas. Qayerda qoldi ekan? Mana, bu dori quvvatni oshiradi. Agar buni bu yilga bersang, albatta g'olib bo'lasan. Rahmat, Mak. Ammo bu juda ham qimmat turadi. Bilasanmi nima? Bu pullarni menga May mikrotolqinli pech olish uchun bergandi. Unga aytmasang bo'lgani. Kelishdikmi? Nimani aytmaydi? Vachkar ishqibozlari, barchangizga salom.
Bir-biridan kuchli poygachilar musobaqasiga xush kelibsiz. Vaskar chempionati sovrini uchun o'tkaziladigan bahslarning ilk bellashuvini boshlaymiz. Birgalikda. Mana ular. Joriy yil hududiy bahslarda g'alaba qozongan 12 ta mohir sportchi. Ular bugungi o'yinda yuqori natijani qo'lga kiritish uchun o'zaro to'qnash kelishadi. Ammo ulardan faqat ikkitasigina chempionlik unvoni uchun finalga chiqadi. Hozir Jenova Blueville chiqishadi. Qanday dahshat! Juda hayajonlanib ketyapman. Yangi ishtirokchi, yashindek tezkor Blueville. Jangovar holat. Tayyor. Hammasi tayyor. Vaskar musobaqalarining jilovlab bo'lmas kuchga ega bo'lgan ishtirokchisi. Amaldagi chempion. Jangovar holat. Hamma Kay bilan Bladni olqishlamoqda. Kay uchun bu o'yinda g'olib bo'lish juda oson kechadi. Sizlarga bu ikki ishtirokchimiz haqida ma'lumot berib o'tsam. Yuval juda kuchli muvozanatni saqlay olish imkoniyatiga ega. Bladga to'xtaladigan bo'lsak, u mukammallikning o'zginasi. Kim g'olib bo'larkan? O'tgan yilgi o'yinda ajoyib ishtirok etgan amaldagi chempionmi yoki yangi ishtirokchimi? Buni hozir bilib olamiz. Uzoq kutilgan o'yinga start beramiz. Chempion deng? Hali ko'ramiz. Masalan, hal bo'lgan yangi o'yinchi. Sen yutqizasan. Nimalarga qodirligimizni ko'rsatib qo'yamiz. Blueville, hujumga! Yomon emas. Boshlasak ham bo'ladi. Qani olg'a! G'alaba uchun bu yetarli emas. Qizil nur, hujumga! Hozir senga haqiqiy hujumni ko'rsatib qo'yamiz. Vlad! Lazer nuri! Birgina zarba shunchalik zarar berdim, ha? Boshqa bunga yo'l qo'ymayman. Ko'k nur tayyor tur. Hujumga o'taman. Foydasi yo'q. Qalqon. Qalqonni yorib o'taman. Qancha urinma, himoya to'sig'imni yorib o'ta olmaysan. Yo'q, tizim qizib ketdi. Nima deb o'ylaganding? Tentak. O'yin tugadi. Fantom o'rgimchaklari, hujumga!
Al! Fantom o'rgimchaklari to'g'ridan to'g'ri hujumga o'tdi. Bluvel g'ildiraksiz qoldi. Endi u harakatlana olmaydi. Jeno! Axir bu bizni qay? Biram zerikarli. Bluvel, ehtiyot bo'l! Hammasi men o'ylagandan ham tez yakun topdi. Nima ham dirdim? So'nggi nuqta, qizil nur. Endi nima bo'ladi? Nima qila olaman? Hujumga! Yo'val, chap g'ildirak. Ko'k yomg'ir! Nima? Qanday qilib? O, Bladning haddan ziyod o'ziga bo'lgan ishonchi Beowulfning foydasiga ish berdi. Yakunlash vaqti keldi. Ko'k nur hujumga! Ana bo'lmasam, olishuv vaqti tugadi. Barakalla, Jino! Barakalla! Barakalla, Jino. Jino, sen buni uddalading! Yaramas. Ey, nima gap? Jino bugungi hayajonli bellashuv g'olibiga aylandi. O'yin biz kutgandan ham shiddatli kechdi.